Bu mol mol bo'lib chetga chiqarilgan. Mana 2 santr, 3 santr qilib beradi. Bundan mayin qilib qo'ylarga qilaman, qo'y qo'ysatgan ham bor. Endi bu changib ketadi, shahar joylarda yashaymiz deganlarga mana chang chiqarmaslik masalasi. Shuni tomon tiqadi. Chang chiqarmaslik. 300 ming, 400 ming sotilgan narsa hozir shu дробилка larga bonus qilib beriladi. Masalan, bitta дробилка olsa, bitta shunaqa bonus. 2 million 400 ming so'm ichida. Mana shu ham. Masalan, pichoqlari yana bir oxirida ko'rsatib yuborsa, bitta ko'rsatsa, mana. Pichoqlari o'sha kuydirilgan колонна pichoq, маховик, cho'yan маховик, 20 ta tishli bo'ladi. Bularimiz 2 million 200 ming so'm. Mana 8 temir труба dan bo'lgan. Hamma hozir yangi труба. Bularimiz bo'lsa 1 million 900 ming so'm. Ikki xil. Bu ham o'sha маховик, cho'yan маховик bo'ladi. Faqat nimasi farqi bor yonida лист ida. Yana mana qo'ramiz bor nimalardan. Bu narsa bonus, bu qo'ramiz 1 million 600 ming so'm. Ikkitalik. Masalan, hamma ajrab chiqadi. Ikkitalik qo'ri. 1 million 600 ming so'm. Доставка si kelishilgan, доставка si qo'shilib qoladi uni. Kimga дробилка, qo'ri kerak bo'lsa, pastga nomer qoldiramiz. O'sha nomerlarga, masalan, mana shu qon, o'sha nomerlarga telefon qilinadi. 3 kun ichida olib borib beriladi, olib borib ishlatib ko'rsatib beriladi. 3 kun ichida. Borgandan kulib, borgandan keyin, ishlab ko'rsatgandan keyin beriladi. Rahmat.